2020 yılının 10 dekabrga o'tar kechasi Yakkabog' tumanining eski Yakkabog' mahallasida sodir etilgan mudhish jinoyat haqida dasturimiz orqali xabar bergan edik. Jinoyatchi dastlab homilador xotinini, keyin qaynonasi va uyda bo'lgan begunoh ikki norasidani shafqatsizlarcha o'ldirganligi haqidagi xabarlar o'shanda nafaqat tumanni, balki butun mamlakatni larzaga solgandi. Xonani yopdimda, bunda qaradim, hech kim yo'q. Xo'p, keyin buni sekin yopib qo'ydim. Xo'p, sekin yopib qo'ydimdan keyin mana ishga qaradim. Aha, ishga yotib qo'yganim edi. Keyin bunda qaramda xonani bitib yopdim. Hech kim yo'q. Shunday dangni tikib ketganda mana eshik o'zi ochildi. Ichkaridan ochdidagi suv yoqilgan holatda ochdi keyin. Keyin shunday keldimdan nima deyotgandim dedim. Oyib qarang dedi. Keyinchi? Keyin shunday keldimdagi pichoqni bitta tutdim. Mana shu holatdami? Yaxshi niyatlar bilan bir yostiqqa bosh qo'ygan yoshlar keyinchalik arzimagan masalalarda tortishib qolishar ekan, vaziyat taranglashib, kuyov bo'lmishni quyushqondan chiqaradi. O'sha kuni ham telefondagi tortishuvdan so'ng sudlanuvchi pichoqlar bilan qurollanib, qaynonasining uyiga borgandi. Momasiga 2 marta pichoq tiqdingiz, turmush o'rtog'iga 2 marta pichoq tiqdingiz. Bo'ynidan o'ynay chapga tortdingiz, to'g'rimi? O'sha vaqtda bu ikkita voyaga yetmagan bola qayerda edi? Onasiga 2 marta pichoq tiqqan vaqtim onasi baqirdi. Baqirdan pilla uyg'onib ketdi bari. Gapirish u yoqda tursin, xayolga keltirishning o'zi dahshat bo'lgan voqeada begunohlarning joni uvol bo'ldi. Oradan oylar o'tdi, balki kimlardir bu kun haqida butkul unutdi. Biroq uning asoratlari shunday iz qoldirdiki, oqibatda bir oila butunlay parokanda bo'ldi. Qayqotdek hovli bugun egasiz huvullab qoldi. Har kuni bir eslab, bir yig'lab nima qilaman? Har kuni. Har kuni to'rtta uni ham eslayman. Bola chaqam deb xorijga ishlab yurgan er xotin uyga qaytganida duch kelgan vaziyatni izohlashga biror so'z topilmaydi albatta. Guldek farzandlari qotil qo'lida jivarmark bo'lgan ota, onasi shafqatsizlik bilan o'ldirilgan o'g'il, jondek singlisidan ayrilgan aka. Bugun sud zalida o'tirgan mana bu insonning gardanida ana shuncha judolik yuki bor. Farzandim, onam, singlim, buyog'i farzandlarim, buyog'i oilam, obshimiz. Buni to'g'ri endi chidaymiz. Bu hayotni lazzatini yashab, qanot qilib yurmaydi inson. Boriga shukr qilib. Men bir o'zim qoldim. Shu o'zimni, tog'amni, shu oilasi, hammasi qarab, shavaylab yuribdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudi binosida mazkur ish yuzasidan so'nggi sud yig'ilishi bo'lib o'tdi. Oyna ortida turgan mana bu kimsaning qilmishlari uzoq muhokamalardan so'ng yakuniy to'xtamga keldi. Muzokaradan qaytgan sudya hukmni e'lon qilarkan, jabrlanuvchilar uchun vaqt ham to'xtab qolgandek bo'ldi go'yo. Hazrat Qulib Abdumurod Bobmurod o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-moddasi 2-qismi A, B, V, G, J, O, R bandlari va 219 moddasining 1-qismi bilan topilsin. Hazrat Qulovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59 moddasining 4-qismiga asosan yengilroq turdagi jazoni umrbod ozodlikdan mahrum qilish bilan qoplash orqali uzil kesil umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazo maxsus tartibli koloniyalarda o'tatilsin. Bir umrlik qamoq jazosi. Albatta bu bilan uvol ketgan jonlarni ortga qaytarib bo'lmaydi, ammo judolik hasratida olovlangan qalblarga oz bo'lsa-da taskin berildi deyish mumkin. Qilg'ilikni qilib ko'zyosh to'kayotgan bu kimsa bular haqida avvalroq o'ylaganida shubhasiz bugun baxtiyor yashayotgan bo'lardi. Afsuski, endi bu ko'zyoshlar na bir foyda beradi va na bir taskin.